حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Birodarlar va opa-singillar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Abadiy hayotga bag'ishlangan darslarimizning ikkinchi qismiga lutfan marhamat qiling. Bugun biz siz bilan inson ruhining bu dunyo hayotidan oxirat hayotiga safar qilish haqida gaplashamiz. Toki bu bizga eslatma bo'lsin. Biroq men avvalo o'tgan hafta nima to'g'risida suhbat qilganimizni qisqacha zikr etib o'tmoqchiman. Esingizda bo'lsa, hadisga ko'ra, bir kuni bir kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, "Ey Allohning elchisi, qiyomat qachon bo'ladi?" deb so'ragan edi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam esa unga javoban, ماذا أعددت لها؟ "Qiyomat uchun nimani hozirlab qo'yding?" deb javob berdilar. Ha, muhimi biz qachon vafot etishimiz emas, balki oxiratimiz uchun nimani tayyorlab qo'yganimizdir. Demak, abadiy hayot faqat dunyoning tugashi yoki umuman qiyomat kunini anglatmas ekan. Balki Nabiy alayhisalom aytganlaridek, من مات فقد قامت قيامته. vafot etgan kishi uchun uning oxirat hayoti, uning vafot etishi hamon boshlanar ekan. Yoki soddaroq qilib aytsak, odam o'lsa, uning oxirati boshlanadi. Boshqa bir hadisda keltirilishicha, والقبر أول منازل الآخرة. qabr abadiy hayot yo'lidagi ilk bekatdir. Inson o'limi orqali bu dunyo hayotidan narigi dunyo hayotiga ko'chadi. Biz ham bugun Allohning izni va tavfiqi ila ana o'sha keyingi hayot hamda inson ajali yetganida nimalar sodir bo'lishi to'g'risida so'zlaymiz. O'tgan safar biz o'limga tayyorgarlik, shuningdek, xayrli xotima topish uchun nima qilish kerak va yomon oqibatdan qanday qutulish kerakligini ham aytib o'tdik. Yana shuni ham alohida ta'kidladikki, Allohning elchisi bo'lishlariga qaramay payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning asosiy tashvishi o'z oxiratining qanday bo'lishi edi. Holbuki Alloh o'z rasulining avvalgi va keyingi xato va kamchiliklarini kechirgan edi. Bundan tashqari payg'ambarlar hech qachon gunoh qilmaganlar deb e'tiqod qilamiz. Shunga qaramay Rasululloh اللهم توفني على الإيمان. Allohim menga chin mo'min holida jon berishlikni nasib qil der edilar va o'z sahobalarini ham mana shu duoni tez-tez takrorlashga chaqirardilar. U zot va barakatning sevimli duolaridan yana biri shunday edi. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ey Alloh, qalblarni boshqaruvchi zot, mening qalbimni o'z diningga muqim oshiyon qil. Qur'oni Karimda Ibrohim alayhisalomning mashhur duolari keltirilgan. Payg'ambarimiz ham Allohga ayni duo bilan iltijo qilganlar. Ey Robbim, Alloh huzuriga iymon va e'tiqodga lim-molim salomat qalb ila kelganlardan tashqari hech bir kimsaga boyligi ham, farzandi ham aslo foyda bermaydigan kunda meni o'zing qutqar. Xullas, biz uchun oxiratimizning qanday bo'lishi juda muhim bo'lib, o'tgan gal biz hayotning tugashiga doir hikoyalarni tingladik. Bundan hech kim o'z ajalining qachon va qanday bo'lishini bilmaydi. O'lim buyuk sir degan to'xtamga keldik. Shuning uchun biz bu kunga tayyorgarlik ko'rishimiz zarur. Ya'ni har doim biz o'limni eslab yashashimiz, xuddi ertaga o'ladigandek umr kechirishimiz lozim. Ushbu rivoyatni Ali radhiyallohu anhu ga nisbat berishadi. Rivoyatning quvvatli yoki zaifmi ekanini bilmayman albatta, ammo uning mazmuni pur ma'no va foydalidir. Hazrati Ali radhiyallohu anhu shunday degan ekanlar: اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Bu dunyodagi hayotingiz uchun xuddi abadiy yashaydigandek solih amallar qiling. Ayni chog'da oxiratingiz uchun go'yo ertaga o'ladigandek ibodatda bo'ling. Endi esa Nabiy alayhisalomning mazkur so'zlariga qaytaylik. U kishi
oxirat hayotingizga tayyorgarlik ko'ring debdilarmi? Inshaalloh mana shuning o'zi kifoyadir. Keling, bu darsni al-yaqin so'zining ma'nosidan boshlaylik. Al-yaqin so'zi arabcha bo'lib, u ko'pincha Qur'oni Karim va payg'ambar alayhisalomning hadis shariflarida uchraydi. Bu so'z shak shubhalardan yiroq, to'la ishonch, haqiqatni anglatadi. Alloh taolo Qur'onda Rasulullohga wa'bud robbaka hatta ya'tiyakal yaqin. To yaqin, ya'ni o'lim kelgunicha faqat egangizgagina bandalik qiling deya murojaat qiladi. Bu yerda yaqin so'zi o'lim ma'nosida kelgan. Shunga ko'ra mufassirlar o'lim bu hech kim inkor eta olmaydigan buyuk haqiqatdir degan xulosaga kelganlar. Shu tariqa Robbimiz Alloh bizga o'lim onlarimiz kelguniga qadar faqat o'zigagina ibodatda bo'lishimizni buyuradi. Dar haqiqat o'lim onlari har birimizga yetib keladi va undan hech kim qochib qutula olmaydi. Alloh taolo aytadiki: Aynama takunu ya'tikumul maut. Qayerda bo'lsangiz ham sizga o'lim yetadi. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Siz hatto himoyalangan qal'alar ichida bo'lsangiz ham. Boshqa bir oyatga ko'ra, kullu nafsin za'iqatul maut. Har bir tirik jon o'lim nimaligini tatib ko'radi. Har birimiz jon achchig'ini tatib ko'ramiz. Biz hammamiz o'lim talvasasini boshdan kechiramiz, ya'ni jon berish azobini totamiz. Shu kunlarda bir yigit mendan, rostdan ham barcha hatto mu'minlar ham o'lim talvasasini birday his qiladilarmi deb so'rab qoldi. Axir bu mu'minning ruhi tanadan yengil va oson chiqishi haqidagi hadisga zid-ku deb qo'shib ham qo'ydi. Javobimiz esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu borada aytganlaridek, barcha jon achchig'ini tatib ko'radi. Alloh subhanahu va taolo bandalariga muqaddas kalom orqali buning xabarini berdi. Waja'at sakratul maut bil haqq. O'lim talvasasi al-yaqin haqiqat sifatida keldi. Hatto payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham o'layotganlarida jon talvasasini boshdan kechirganlar. Ular peshonalarini artib, Subhanalloh, inna lil maut la sakarat. Alloh pokdir. Albatta o'lim azob bilan keladi dedilar. Sakra so'zi tom ma'noda mastlikni va yana ongni yo'qotishni ham ifodalaydi. O'lim to'shagida yotgan har bir inson o'lim azobini va behushlikni boshdan kechiradi. Bu to'satdan yoki asta-sekin sodir bo'lishi mumkin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Laqinu mautakum la ilaha illalloh. O'layotgan odamga muntazam la ilaha illalloh kalimasini aytib turinglar. Nima uchun? Chunki ularning ongi kelib ketib turadi. Shu sababli kalima shahodani doim takrorlab turilsa, ularning so'nggi so'zlari la ilaha illalloh bo'lishi ehtimoli bor. Va payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Man kana akhiru kalamihi la ilaha illalloh dakhala al-jannah. so'nggi so'zlari la ilaha illalloh bo'lgan kishi jannatga kiradi deganlar. Avvalgi suhbatimizda xayrli oqibat siz hayotingizni qanday kechirganingizga bog'liqligini aytdik. Agar siz Allohning g'azabiga uchrab qolishdan qo'rqib, to'g'ri yashagan bo'lsangiz, oxiratingiz ham obod bo'ladi. Aksincha, umringizni gunohlar va itoatsizlik bilan qing'ir o'tkazgan bo'lsangiz, unda sizni afsuski achinarli oqibat kutadi. Alloh bizni o'zi asrasin. U rozi bo'ladigan ishlarni qilib, tinch va oqibati xayrli xotima topishlikni bizga nasib qilsin. Aka-uka va opa-singillar, demak, o'lim haq va eng buyuk sirdir. Subhanalloh. Alloh har qanday ayb va nuqsonlarning barchasidan xoli, mutlaqo pok zotdir. Mo'min kishi o'limga kofirga nisbatan o'zgacha munosabatda bo'ladi. Kofir ajal haqida o'ylamaslikka tirishib, undan qochadi. Mo'min esa o'lim haqligini bilib, unga hozirlik ko'radi. Har lahza uni o'ziga o'zi eslatib turadi. Yoshligimdagi bir voqea yodimga tushdi. Biz shahar ko'chasidan o'tib borardik. Qarshimizda ikki yo'l bor bo'lib, ulardan biri qabriston yonidan o'tar edi. Biz bilan birga oldinma-ketin boshqa mashinada ketayotgan bir tanishimiz uyali telefondan bizga qo'ng'iroq qilib, "Iltimos, bu yo'ldan yurmaylik" dedi. Biz undan "Nega?" deb so'radik. U "Mozor yonidan o'tishni xushlamayman, qabrni ko'rganimda etim o'shadi" deb aytdi. Men unga "Birodar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aksincha bizni qabrlarni ziyorat qilishga chaqirdilar. Shuning uchun qo'rqma. Bu sen uchun eslatma bo'lsin. Bu hammamizga ham yaxshi eslatma. Biz u yerga qachon borishimizni bilmaymiz-ku" dedim.
U esa, "Yo'q, hozir yoshman, bu to'g'risida o'ylamoqchi emasman. Men hayotimdan zavq olishni xohlayman", dedi. Ko'rib turganingizdek, u toki oilasida musibat bo'lmaguniga qadar o'limni eslashdan yiroq yurdi. Ammo bu birodarimiz g'aflat uyqusidan uyg'ondi va o'limga tik boqishga majbur bo'ldi. Shu bois ham Allohga behad hamd aytaman. To'g'ri, uning oilasida musibat yuz berdi. Bu achinarli hol albatta, biroq u ayni sabab tufayli Allohga qaytdi. Alloh har qanday nuqson ayblarning barchasidan xoli, mutlaqo pok va eng buyukdir. Janobimiz Nabiy sallallohu alayhi va sallam: ألا إني قد نهيتكم عن زيارة القبور "Men ilgari qabrlarni ziyorat qilishingizni taqiqlagan edim. ألا فزوروها Endi esa qilaveringlar. فإنها تذكركم بالآخرة." Chunki ular sizga abadiy hayotni eslatib turadi. Nima uchun payg'ambar alayhisalom qabrlarni ziyorat qilishni avvaliga man qilib, keyin esa ruxsat berganlar? Shubhasiz buning ham hikmati bor. Ma'lumki, islom dini jamiyat hayotiga asta-sekin kirib kelgan. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam oxiratgacha bizni qabrlarni ziyorat qilishga undaganlar. Menimcha, bu ayollarga ham taalluqli. Garchi ayrim olimlar menikidan farqli fikrda bo'lishsa-da, aminmanki bu hadis ayollarga ham tegishlidir. Dafn marosimi chog'i bundan mustasno albatta. Faqat Allohning o'ziga ayon hikmatga ko'ra ayollar janoza marosimlarida qatnashmasliklari lozim. G'am-g'ussaga cho'mgan ayollarning o'z tuyg'ularini jilovlashi ba'zida ancha qiyin kechadi. O'zlari nima qilayotganlaridan bexabar bo'lib, hatto avratlari ochilib qolganini ham sezmay qolishlari mumkin. Shu bois qayg'u nimalarga olib kelishi mumkinligini yaxshi tushunamiz. Yaxshisi, dafn marosimida faqat erkaklar ishtirok etganlari ma'qul va maqbuldir. Chunki ular naqadar xomush bo'lmasinlar, haddan oshib ketmaydilar. Ba'zi ayollar kabi o'z ustilaridan nazoratni yo'qotmaydilar. Demak, qabristonlar bizga boqiy dunyoni eslatib turadi va ziyon ko'rgan kishi bu eslatmadan qochgan kishidir. Alloh kalomida: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Jon taslim qilish talvasasi haqq va rost bo'lib, bu siz undan qochgan narsadir, deyiladi. Ushbu haqiqat, al-yaqin, ya'ni o'lim, undan qochgan va Allohga ibodatda bo'lishni istamaganlar uchun ogohlantiruvchi tahdiddir. Alloh esa mutlaqo pok va eng oliy zotdir. Mana shu yerda savol tug'iladi. Biz bularni o'rgandik, lekin ruh qanday qilib tanani tark etadi? Mo'minlar va kofirlar ruhi bir xil tarzda tanadan chiqib ketadimi? Javob shunday: yo'q, bu har xil ro'y beradi. Buni bizga Nabiy sallallohu alayhi va sallam ochiq oydin tasvirlab berganlarki, biz ruh mo'min yoki kofirning jasadidan qanday qilib chiqib ketishini yaqqol tasavvur qila olamiz. Bu uzun hadis, lekin men uni biroz muxtasar qilib, mavzuga oid joyinigina zikr etaman. Ushbu hadis sahih. Uni Al-Buxoriy va Muslim to'plamlaridan topishingiz mumkin. Muhammad sallallohu alayhi va sallam sahobalari bilan o'tirgan edilar. Ularning yonidan bir mayyitni olib o'tishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhum haqida so'radilar, keyin o'rnlaridan turib, zudlik bilan bir joyga bordilar. U yerda sallallohu alayhi va sallam tiz cho'kkanlaricha yig'lay boshladilar. Keyin qo'llariga bir tayoqni olib, uni yerga bunday qilib suqdilar va osmonga yuzlandilar. Bilasizmi, mayyitlarning ahvolidan qandaydir xabar olgan insongina o'zini shunday tutadi. Payg'ambar alayhisalom qattiq ta'sirlangan edilar. Agar Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning elchisi bo'lmaganlarida, kim bilsin ularga nima bo'lar edi? Chunki Rasululloh aytardilar: agar siz o'liklarning ahvoli haqida men bilgan narsalarni bilganingizda edi, hayotingizda juda kam kulib, ko'p yig'lagan bo'lar edingiz. Agar siz qabrdagilar bilan nima sodir bo'lishini eshitganingizda edi, mayitlaringizni ortiq ko'mmas va turmushingiz baxtsiz bo'lardi. Qabrda yotgan o'liklarning ahvoli qanday kechayotganini bilmasligimiz ham Allohning bizga bir rahmatidir. Shuning uchun o'z haddingizda turib, Robbingiz haqida yaxshi gumon qiling. Chunki Alloh taolo hadisi qudsiyda aytadi: Men, kulim men haqimda qanday gumonda bo'lsa, men o'shandayman. Agar siz Allohni mehribon va rahimli zot deb o'ylasangiz va shu e'tiqodla sa'y-harakat qilsangiz, shaksiz u sizga rahimdil va shafqatli bo'ladi inshaalloh. Endi mazkur hadisning davomi bilan tanishamiz. Keyin Rasululloh sahobalariga qarab, "Ta'awwadu billahi min azabil qabr." qabr azobidan Allohdan panoh so'rang, dedilar. Ular panoh so'rashdi. Keyin Rasululloh yana, "Ta'awwadu billahi min azabil qabr." qabr azobidan Allohdan panoh so'rang, dedilar. Sahobalar, Allohim, qabr azobidan sening panohingga qochamiz deyishdi.
So'ng 3-marotaba Rasululloh qabr azobidan Allohdan panoh so'ranglar dedilar. Ular ham 3-bor Allohim, qabr azobidan sening panohingga qochamiz deb duo qildilar. So'ngra payg'ambar alayhisalom oldilarida o'tirgan sahobalarga boqdilar. Ular bir-birlariga juda yaqin o'tirishgan bo'lib, atrof ostida tinch edi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mo'min kishining ruhi to'g'risida so'zlay boshladilar. Innal mu'mina idza kana binqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi malakan bidul wujuh ka'anna wujuhahum ash-shams. Mo'min kishi bu dunyoni tark etayotgan paytida osmondan yuzlari nurdan porlagan juda go'zal ikki farishta tushadi. Ular o'zlari bilan birga jannatdan xushbo'y iforlar va kafan olib kelishadi. Keling, yaxshisi vaqtni tejash maqsadida shunchaki tarjima qilib ketaversam. O'lim farishtasi mo'minning ruhiga Robbingning roziligiga chiq deb aytadi. Ey yaxshi va pokiza ruh, Robbing huzurida sen uchun tayyorlab qo'yilgan baxt uchun chiq. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilar. Mo'minning ruhi idishdan oqib tushayotgan suv singari tanadan chiqadi. Bir idishdan suv oqayotganini tasavvur qiling-a, osongina, silliq oqadi. Unga hech narsa to'sqinlik qilmaydi. Naqadar ajoyib ta'rif. Ana o'sha ikki farishta o'lim farishtasi ruhini uzoq muddat ushlab turishiga yo'l qo'ymaydi. Darhol uni olib, xushbo'ylantirib, jannatdan keltirilgan kafanga o'rashadi. Shundan keyin ular ruh bilan birga osmonga ko'tarilishadi. Ular yo'llarida ko'p farishtalar bilan uchrashadilar. Har safar ular bir farishta yoki bir guruh farishtalar yonidan o'tib ketayotganlarida ulardan Man hadhihi ar-ruh at-tayyiba? Fulan ibn fulan. Bi ahsani al-asma' alladhi kanu yusammunahu biha. Bu yaxshi va pokiza ruh kim deb so'rashadi. Javoban bu falonchi falonchining o'g'li deb farishtalar mayyitni yer yuzidagi eng go'zal ismlar bilan atashadi. Hamma farishtalar bu ruh bilan salomlashadilar. Ular ruh bilan birga birinchi osmonga ko'tariladilar. Darvozaga yetib kelishadi. O'sha darvozaning qandayligi faqat Allohga ayon. Muhimi shuki, u yerda darvoza bor. Biz koinot haqida, yulduzlar, galaktikalar haqida qanchalik bilimga egamiz o'zi. Alloh taoloning qavliga ko'ra, Khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. aslida insonlarni yaratishga qaraganda osmonlar va yerni paydo qilish naqadar buyuk ish-ku. Boyagi darvoza oldida birinchi osmon farishtalari turadilar. Ular bu pokiza va toyyib ruh kimniki deb so'rashadi. Javoban bu pokiza ruh falonchiniki deb aytishadi. Darvoza ochilgach, farishtalar ruh bilan birga yanada yuksakroqqa ko'tarilib ketadilar. Har gal boshqa farishtalar yonidan uchib o'tishganida xuddi shunday muloqot takrorlanadi. Tasavvur qiling birodarlar. Siz bu dunyoni endigina tark etdingiz va sizni nuroniy, go'zal, do'stona farishtalar kutib olishmoqda. Siz bu ulug' va ajoyib xilqatlar orasida mashhur bo'lasiz. Ularni hech qachon ko'zlar ko'rmagan, hech kim ko'ra olmaydi ham. Agar Alloh va Rasuli ular haqida xabar bermaganida, biz ham ularni borligini bilmas edik. Biz faqat Alloh va Rasulidan kelgan narsaga tayanib mulohaza yuritishimiz shart. Biz bu xabarlarga iymon keltiramiz. Hadis davomida aytiladiki, 7-osmonga yetguncha farishtalar yanada baland ko'tariladilar. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, Alloh subhanahu va taolo ularga aytadi: "Bu ruhga u jannatda egalik qiladigan barcha ne'matlarni ko'rsating." So'ngra Alloh subhanahu va taolo ruhini jasad dafn qilishga tayyor bo'lguniga qadar yana tanaga qaytarishni buyuradi. Alloh taolo Faminha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum minha nukhrijuhum taratan ukhra. uni yerga qaytaringlar. Biz ularni tuproqdan yaratdik va tuproqqa qaytaramiz, hamda undan qayta tiriltiramiz. Ruhni esa tanaga qaytaring, u qabrda so'roq qilinadi, deydi. Farishtalar ruhni tanaga qaytaradilar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam davom etadilar. Qabrda mu'minning oldiga ikkita farishta keladi. Munkar va nakir arabcha so'zlar bo'lib, ba'zi noma'lum maxluqotlarni bildiradi. Nakir noma'lum, munkar undan ham noma'lum demakdir. Bular hech kim bilmagan farishtalardir. Ularga bu ismni payg'ambar alayhisalom berganlar. Ularning kimligini tushunish qiyin. Ularning qiyofasi qo'rqinchlidan ko'ra ko'proq dahshatli maxluqlarga o'xshaydilar. Ha, munkar va nakir tashqi ko'rinishi juda qo'rqinchli mavjudotlardir. Ular mu'minga ham, kofirga ham bir xilda qo'rquv soladilar. Farqi shundaki, mu'min kishi ulardan qo'rqmaydi. Allah says in the Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
يثبت الله الذين آمنوا منكم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Alloh subhanahu va taala mu'minlarga bu dunyoda ham, oxiratda ham o'zi kuch-quvvat, madad beradi, deyiladi Qur'oni Karimda. Ya'ni ularga qabrda ham, qiyomat kunida ham hech qanday qo'rquv, vahima, xavf-xatar bo'lmaydi. Alloh boshqa bir oyatda aytadiki, لا يحزنهم الفزع الأكبر. ularni dahshatli vahima bosmas. Bu masalada qiyomat kunining ta'rifiga yetganimizda batafsil to'xtalamiz inshaalloh. Shunday qilib bu farishtalar mu'minning qabriga unga 3 ta savol berish uchun keladilar. Uni uyg'otib, من ربك؟ Robbing kim? وما دينك؟ Dining nima? وماذا تقول بالرجل الذي بعث فيكم؟ Senga elchi qilib yuborilgan kishi haqida nima deysan? deb so'roqqa tutadilar. Ularga javoban mo'min, mening Robbim Alloh, men unga iymon keltirganman va ungagina ibodat qilganman. Dinim islom. Menga elchi qilib yuborilgan kishi esa Muhammad sallallohu alayhi va sallamdir. Men u kishi haqida eshitdim va ergashdim, deydi. Farishtalar unga: "Ey yaxshi va pokizajon, endi esa orom ol va bundan keyin seni faqat yaxshilik kutmoqda", deydilar. So'ngra unga chap tarafga qarash buyuriladi. U kichkina bir darchani, uning ortida esa mudhish do'zax olovini ko'radi. Farishtalar: "Qara unga", deb buyuradilar. Shunda mo'min kishi birdan cho'chib, uni qattiq vahima bosadi. Bu senga hozirlab qo'yilgan joy bo'lib, Alloh shu do'zax olovini ham sen uchun tayyorlab qo'ygan edi. Sen Allohgagina bandalik qilishni, faqat unga itoat etishni tanlading. Bu ishing bilan sen o'zingni bu joydan qutqarding. Endi do'zaxga hech qachon kirmaysan, deyishlari hamon bu darcha ko'zdan g'oyib bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, har bir kishining do'zaxda ham, jannatda ham u uchun tayyorlab qo'yilgan joy bor. Siz ularning qay biriga intilsangiz, ana o'shanisiga erishasiz. Keyin o'ng tarafdan darcha ochilib, unga qarash buyuriladi. Undan so'z bilan ta'riflab bo'lmas darajada bag'oyat go'zal bog'lar va ulkan qasrlar hamda jannatning turfa ne'matlari ko'rsatiladi. Kishi shu ko'rib turgani jannatga juda ham kirgisi keladi. Unga: "Bu seni kutib turgan jannatdir. Sen shu yerga kirasan", deyiladi. O'ziga va'da qilingan jannatni ko'rib, u Allohga duo qiladi. Allohumma robbi aqimis sa'a. Ya robbi aqimis sa'a. Ey Robbim, qiyomatni hoziroq qoyim qil. Tezroq jannatdagi o'z mulkim va aqlimga erishay. U qiyomat tezroq bo'lishini xohlab qoladi. Qiyomat qoyim bo'lsa-yu, shu zahoti o'z bog'larimga kirsam deb qoladi. Boshqa bir hadisga ko'ra, qabr uning ko'zi qayergacha ko'rsa, ana o'shanchalik masofaga keng qilib qo'yiladi. Hamda Rasululloh bashorat berganlaridek, uning qabri jannat bog'laridan bir bog'cha qilinadi. Shunda mu'minning yoniga bir chiroyli xushro'y kishi kelib o'tiradi. Kelganning yuzida faqat yaxshilik va do'stona samimiyat zohir bo'ladi. Qabrda yotgan mu'min unga: "Sening yuzing faqat xushxabar keltiradigan kishining chehrasidir. Sen kimsan?" deb so'raydi. Bu ham Rasulullohning hadislaridan ma'lum. Senda omad va xushxabar keltirgan odamning yuzi bor. Tasavvur qilinga, kimdir sizning oldingizga jilmayib keladi va siz uni ko'rganingizda: "Men o'zimni yaxshi his qilyapman. Yoningda bo'lishdan juda mamnunman. Har doim menga faqat xushxabar olib kelasan", deysiz. Buning ziddi esa u odamning yuzi qayg'uli, boshini quyi solib keladi va siz uning yomon xabar keltirganini bir qarashdayoq tushunasiz. Lekin mo'minga bu xushro'y kishi ochiq chehrali, tabassum bilan xushxabar olib keladi. Qabr egasi undan yana: "Sen kimsan?" deb so'raydi. U: "Men sening solih amallaringman. Qara, sen o'zingning yaxshi amallaringni o'zing uchun qabringda sen bilan birga bo'ladigan suhbatdoshga aylantirding. Men ham seni hargiz tark etmasman. Sening yoningda bir o'zing yolg'iz qolmasliging uchun doim birga bo'laman", deydi. Alloh o'z bandasiga hamma narsadan ham yaqinroq bo'ladigan lahzalardan biri Allohning quli o'z qabrida bo'lgan paytidir. Yonida do'stlari yoki qavm qarindoshlari bo'lmaganida Alloh bandasiga juda ham yaqin bo'ladi va unga g'amxo'rlik qiladi. Modomiki shunday ekan, sizning yaqin insoningiz yoki do'stingiz vafot etsa, hamisha shuni esda tutingki, u qamoqda emas. Uni begonalar qo'lga olmadi. Uni hech kim o'g'irlab ketmadi. Uni shunchaki Ar-Rahmanur Rahim bo'lgan Alloh o'z huzuriga qaytardi. Demak, u ishonchli qo'llarda.
Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV, ilm ila iymon sari yo'l, ilm ila iymon sari yo'l.